olov pazanda reality shousining Buxorodagi mavsumi davom etadi. Ikkinchi ishtirokchi Shirin ijtimoiy tarmoqda shu nom bilan faoliyat yuritadi. Quvnoq doim yuzida kulgu bo'lgan bu mezbonni ko'rsatuvga taklif etganimizda oshxonaga umuman kirmaganligini qayta-qayta ta'kidladi. Ammo oshxona maydoniga tushib jang qilishdan qo'rqmadi. Jasoratli ishtirokchimizga omad tilab ko'rsatuvni boshladik. Mani ismim Shirin, 21 yoshdaman. Hali turmushga chiqmaganman. Kasbim stilist, vizajist, salonda ishlayman. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqda o'z blogimni yurg'izaman. O'zimga yarasha o'zimni auditoriyam, mani juda ham yaxshi ko'rib, qo'llab-quvvatlaydigan auditoriyam bor. Shu kelajakda reja yanada taniqli bloger bo'lish. Assalomu alaykum, Olov pazanda ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. 122 mavsumning ishtirokchisi Shirin bo'laman. Buxoroy sharifga xush kelibsizlar. Bugun mazali taomlarni pishirishni mendan o'rganasizlar. Bozorlik qilamiz sizlar bilan birga. Qani ketdik. Piyoz ko'p katta kerak emas bizaga. 2 ta piyoz olamiz, salafan paket, telefon. Ochilmaydi-ku bu ham. Ha, mana. Shampinyonim. Qani shampinyon? Ha, mana. Necha pul bu? Pulimiz yetadimi? Shuni sotaykanda, u eng kami 45 ming so'm ekan buni. Hozir. Na-na-na-na-na, endi ulgurayman, ulguray, xudojon. Bu ham ochilmaydi aksiga. Yana salatni qo'shishim kerak. Pomidor, pomidor, pomidorchik. Ana bu yaxshi pomidorlaringiz. Tak, ko'p olmayman. Yaxshi, bitta kottasidan oson bo'ladi. Chesnok ham kerak edi. Necha pul bu? 11 ming. Ilohim pulim yetsin endi. Yana nima kerak edi menga? Sir. Sut ham kerak, 200 ml. Mana sut. Oldim. Umrim davomida birinchi marta narxlarni ko'ryapman, necha pulligini. Assalomu alaykum. 200 gram sir kerak. Yaxshi bo'lsa, lekin qimmat bo'lmasa, pulimiz kam. Yaxshisa? Necha pul? Arzon qiling deb bo'lmaydi-da, ber. 24 ming. Hay, xo'p. Bo'ladi, rahmat. Go'sht ham kerak menga, kстати. Qancha kerak edi go'sht menga endi? 300 700 gram. Qaysi go'shtdan? Endi qarang, zo'r bo'lsin, lekin narxi arzon bo'lsin. Bormi shunaqa? Bor. Xo'p. Bon file go'sht kerak bizga. Qimmatini aytdimmi? Juda ham. 175 ming ekan. Nima qilamiz endi? Olamizmi? 700 gram bering. Ro'zg'orlik qilish buncha qiyin? Tak, qaymoq oldik, tuxum. Tuxum 100 gram. Eritilgan lotus eritilgan. Yana nima olishim kerak edi? Sir oldim. Tanga, panga chusnoq, guruch oldim. Kraxmal 10 gram kukuruzli. Cheesecake uchun pechenye olyapmiz. Lekin bir dona yetmaydi, menimcha bir 3 dona kerak. Bu havoga cheesecake patamushda yaxshi ketadi-da.
yaxtagina. Bozorlikni ham qilib oldik, endi uyga borib mazza qilib birgalikda pishiramiz. To'g'risini aytaman, ozgina qiyin bo'ldi, chunki bunaqa qisqa vaqt ichida hech qachon bozor qilmaganman. Ikkigan bizada bozorlikni doim adajonim yoki onam qiladilar, lekin udaladi. 1 2 3 deng. 1 2 3. Qizil ko'ylagim sen uchun emas, uzun sochlarim sen uchun emas, yozgan she'rlaring o'zingniki emas. Nimaga motor demaysizlar? Buncha o'qimayman-u. Ikkita strochka bo'ldi, ayting motor deb. Ijod qilib yotibman o'ra, darsini bilmayman. Motor yes? Buni qarangda ustimdan istifoda qilasiz. A bo'ldi motormi? Hammaga assalomu alaykum. Hammalaringizni bu olov patanda ko'rsatuvida ko'rayotganimdan bahoyatda xursandman. Bugun mazali-mazali ovqatlarni, shirinliklarni pishiramiz. Biz bilan qolinglar, chunki juda ham yaxshigina mazali retseptlarni sizlarga albatta o'rgataman. Xo'p, birinchi bo'lib shirinlikni pishiraman. Oldingi vaqtdan ezib, maydalab olgan pechenyam bor. O'shaga sariyog'ni qo'shamiz. Mana yaxshigina aralashtirib ham oldik, endi qolipimizga ham solamiz. Bugungi shirinligimiz cheesecake bo'ladi. Nimaga aynan cheesecake'ni tanladim? Chunki bu havoda juda ham mazali va yaxtagina cheesecake hammaga yoqadi. To'xta, bitta gap ana keldi. Ayniqsa mana qo'limdan bu shirinliklarni yeb maza qilishadi. Nimaga? Chunki shirin ismim shirin, lekin hammaga ham shirinlik tayyorlab bermayman. Barbar teletomoshabinlarimizdan mana obunachilarim ham bor. Ko'p kishi o'ylaydiki, men umuman hech nima pishira olmayman deb, lekin bugun hammani ko'ziga ko'rsatib qo'yaman. Qanaqa pazanda, mahoratli qiz ekanligimni hamma biladi. Faqat makiyaj emas, balkim blogerstvo ham emas. Pazandaligimni hamma ko'rib qo'yadi bugun. Mana pechenyamizni ham yaxshigina ezib qolibiga joylab qo'ydik. Endi muzlatkichga 15 minutga qo'yishimiz kerak. Xo'p, desertimiz to o'ziga kelguniga qadar biz sizlar bilan salatimizni ham boshlab olamiz. Salatimiz uchun 400 gram go'sht kerak bo'ladi. Shu go'shtni yaxshigina to'g'rab olamiz. O'n baho qo'ymasalar bo'sh ebi? Nomimni boshqa qo'yaman, ismimni boshqa qo'yaman. Go'shtni to'g'rab oldik, endi esa idishga solamiz. Sarimsoq piyozimizni olib yaxshigina ezib olamiz. Hayotam mani ezdi bugun. Endi bir osh qoshiq soya solamiz. Endi yaxshigina aralashtirib olamiz. Go'sht tayyor bo'ldi, endi esa yog'da yaxshilab qovurib olamiz. Endi yog'imizni sovolamiz. Tabga qarab tuz sovolamiz. Tuzni na glaz bilaman-da. Ko'zga shunday qarab bilaman. Go'sht pishguncha salatimizning boshqa mahsulotlarini to'g'rab olamiz. Endi bodringni to'g'rab olamiz.
go'shtda xabar olishim kerak. Nima gap bo'lyapti, bera? Yaxshigina pishibdi. Ha. Endi bulg'or qalampirni to'g'rab olamiz. Bulg'or qalampirni to'g'rab oldik, endi idishga solamiz. Mana endi go'shtdan xabar olaychi. Oo, bu pishdi bo'ldi bu. Hidi lekin bor-ku. Hil-hil pishganini aytyapti, hidi. Qani aytyaptimi? Aytyapti. Mana bunday qilardim-ku, lekin oshxonani yondirib olmaydiman. Seriozda. Endi pomidorni chiroyli qilib to'g'rab olamiz. Ko'k piyozni somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Ko'katlarimizni to'g'rab oldik, endi esa idishga solib olamiz. Qovurib olgan go'shtni sovolamiz. Mazali pishgan lekin. Bu salatimni o'zi ham bir ovqatday bo'lgan. Mehr bor bunda. Mana mehrim. Bir choy qoshiq limon sovus solamiz. Endi esa bir choy qoshiq olma sirkasidan sovolamiz. Endi esa yaxshigina aralashtirib olamiz. Mazalligidan idishimdan chiqib ketyapti bular. Salatimiz ham tayyor bo'ldi. Endi muzlatgichga yuboramiz. Qizlar kelgunigacha yaxshigina damini oladi. Endi esa issiq yegulikka o'tamiz. Bizaga baton noni kerak bo'ladi. Batonni olib, nonini to'g'rab olamiz. Yupqa qilib kesib olamiz. Kesib olgan baton nonlarimni listimizga terib olamiz. Endi sariyog'ni olib ezamiz. Endi esa sarimsoq piyozni maydalab sovolamiz. Endi ko'katimizni maydalab to'g'rab olamiz. Endi yaxshilab aralashtirib olamiz. Tayyorlab olgan massamizni batonlarimizga suramiz. Qolganlarni ham shu tarzda tayyorlab olamiz. To'g'ralgan piyozni idishga solamiz. Endi qo'ziqorinni maydalab olamiz. Qo'ziqorinni to'g'rab oldik, endi tovuq filesini to'rtburchak shaklida to'g'rab olamiz. Tovuq filesini to'g'risini aytsam, yaxshi to'g'ra bilmayman, shuning uchun oyijonimni chaqiraman. Nana! Nana, iltimos, bir minut.
Nana, bosing gazını yutuşum gerek. Vaktim kam. Ana, tur burçak şeklinde kesişiz gerek. Ne yürüyün? Şu üçün sen gel tamam kızım. Tövraşını örgen deyip. Ana, şimdi okun kullarına gerek bölgede. Bana onam hazır. Adabi buna uruş beri yaptılar bana. Yoksa uyuda bir özümüz kalsak. Hasan! Otenge ketken sen de otenge ketken sen deyip uruşu berardılar. Çıralı gəpir öptülər. Xeyriyyət, kamera gə. Endi qolganini özün eplərsən. Ha, öz eplab ki gəmən. Duxovkamız həm qızıb oldu. Endi batonlarımızını yuboramız. Qizib turgan qozonga to'g'rab olgan piyozimni solib olaman. Endi to'g'rab olgan qo'ziqorinni pishayotgan piyozni ustiga solib olamiz. Endi esa to'g'rab olgan tovuqni qozonning ichiga solib olamiz. Endi tabga ko'ra tuz solib olamiz. Issiq yegulimiz yanada mazali bo'lishi uchun tabiiy sabzavotlar va ko'katlardan tayyorlangan ziravorlarimizni qo'shamiz. Massamizni yaxshilab aralashtirib olamiz va 20 daqiqaga dimlab qo'yamiz. Qizlar kelishgandan so'ng massamizni batonni ustiga qo'yamiz va qirg'ichdan o'tgan pishloqni ustiga solib yana 5 minut pechga qo'yamiz va qizlarga issiq tortiq qilaman. Bir maza qilishsin yeb, qanday pishirish kerakligini bir ko'rib qo'yishsin. Endi cheesecake'ni tayyorlashda davom etamiz. Idishimizga tvorogli pishloqni solib olamiz. Endi esa shokoladli pastamizni solib olamiz. Endi esa yaxshilab aralashtirib olamiz. Ey, realni mazali ekan. Dessert eng mazalisi maniki bo'ladi. Endi qaymog'imizni solib olamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi esa 6 qoshiq shakar upa solib olamiz. Mana massamiz ham tayyor bo'ldi. Endi esa idishimizga jelatinni ozgina solib va suv qo'shganman. Mikrovalnovka pechga ozgina turishi kerak. Jelatinimiz ham tayyor bo'ldi. Endi общий massaga solib olamiz. Endi esa yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi esa qolipdagi pechenyemizni ustiga massani solib olamiz. Shirinligimiz ham tayyor bo'ldi. Endi qizlar kelgunigacha muzlatkichga qo'yaman. Qizlar kelganda bezatib oldilariga qo'yamiz. Endi esa asosiy ovqatni pishiramiz. Buning uchun bizga go'sht kerak bo'ladi. Go'shtni katta to'rtburchak shaklida kesib olamiz. Asosiy taom uchun go'shtni to'g'rab oldim. Endi esa sariq bulg'or qalampirni ham to'g'rab olaman. Endi esa pomidorni ichini tozalab olib, to'g'rab olamiz.
asosiy taomimizni, mahsulotlarni to'g'rab oldim. Endi esa yog' solib qovurishni boshlayman. Qizib turgan yog'ga to'g'rab olgan go'shtni solib oldim. Endi esa go'shtni ustiga 1 choy qoshiq soya solamiz. Endi esa piyozni solamiz. Peshonamga taqdir bitgan. Alamdayotirib pishirayim opa. Bulg'or qalampirni aralashtirib olamiz. Va ketidan pomidorni ham solamiz. Asosiy taomimiz tayyor bo'ldi. Qizlar kelguniga qadar dimlab qo'yaman. Va nihoyat shu bilan oshxonada ishlarim ham tugadi. Endi qizlarni kutib olish uchun dasturxonni chiroyli qilib bezab olaman. Tugadi. Endi mazza qilib yeyman. Rostini aytsam, taomlardan ko'nglim to'ldi. Chunki birinchi marta, hammasini birinchi marta pishirdim bugun. Lekin rostini aytaman, uddalayman deb o'ylamadim. O'yladimki, oshxona qanaqa ahvolda bo'lishini mandan keyin uni tasavvur qildim-da. Lekin yo'q, hech qayer kuymagan, hamma joyda kuxni. Hech nimani yoqmadim. Ana oshxona joyida turibdi. Xudoga shukr. Buxoroda ikkinchi kunimiz. Assalomu alaykum. Sevimli telekanalda Olov pazanda reality show'sining 122-chi mavsumi va bizda sarguzashtli kunlar davom etyapti azizlar va biz bugun ikkinchi ishtirokchi Shirinxonning xonadonlariga mehmonga tashrif buyurdik. Ko'staydi. Ko'p maqtavardim shekilli. Bugun ishtirokchilarimiz bittagi kam iqlimi xon ba'zi bir sabablarga ko'ra kelolmadilar. Ertaga biz bilan birga bo'lalar degan umiddaman. Qizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshilikmi? Tayyib, shukr. Kayfiyatingiz? Juda zo'r. Ha, opa. Labbay. Ne, charchadingizmi? Yo'q, zo'rman. Xo'p, qizlar, qalaysizlar? Zo'r, rahmat. Yaxshilikmi? Juda yaxshi. Nima bo'ldi? Dugonangizlik ko'rsatdingizmi? Shunaqa. Siz qalaysiz, Feruza? Rahmat, yaxshi. Qalaysizmi oldingiz? Zo'r. Kayfiyatingiz? Mazza qildim. Mazza qildingizmi? Yana taklif qilsa chiqasizmi yo'qmi? Ha, chiqamiz albatta. Zo'rg'a gapiribdilar. Chiqaman, chiqaman. Mas'uliyatli azizlar, o'ziga yarasha kelamiz, taom tayyorlaymiz, shunchaki tugaydi yeymiz emas. O'ziga yarasha hamma ish mas'uliyati bo'lganda, bizning ishimizning ham mas'uliyati bor. Xo'p, boshlaymiz unda. Bu qaqajon qizimiz bugun nimalarni qo'yladi dekinlar? Ko'ramiz. Keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Vaydat. Men bilaman, paniz nega olib kela olmaganingiz, chunki ko'tara olmagansiz. Dag'illab ketdim. Xudoyimiy sizda, mana oling. Muzdakkina. Qizlar, olinglar. Xo'p, go'zalim. Qochib ketasiz. Keling bir suhbatlashinglar endi. Charchadingizmi? Juda ham. Ruxsatmi? Olsamiz ekanmi? Yo'q, kimdir yordam beradi deb o'yladim, hech kim yordam bermaydi-da. Yo'q, men qolsin sizga, ham sovg'a beringlar, ham oldingizga yordamchi ham beringlar. Turmushga chiqsangiz ertak shunaqa bo'ladi. Yo, shef-povar nanimat qilsin. Rostdanmi? Ha, kuxnya mana ana bu. Charchatdi mani. Hurmatli sovchilar, xullas kelam bu qizni zakkani qiladigan bo'lsanglar, albatta taom tayyorlash uchun shef-povar kerak. Shef-povar shunchaki povar emas. Da. Xo'p. Qiz bolani, ya'ni otasining uyida nima niyat qilsa, har doim niyati amalga oshadi. Nonni katta ichlik. Bo'ldi. Balkim, azizlar, shef-povar bilan sotarmiz, qattan bilasiz, lekin shef-povar bilan kuyov kerak, hamma narsa tayyor, borib xotinlik qilsang bo'ldi deb olib ketar, a? Aha, u borishda shef-povar, posuda moyka, hammasi kerak, polisi. Hammasi, toza kompleks. Sizni nimaga olamiz unda? Men prosta chiroyli bo'lib o'tirib beraman. Xotin, chiroyli xotin bo'lib beraman, chiroyli xotin, a?
Хотя бы орада бір бала туғы берерсіз? Ха, майлы. Оша болады. Яқсы, қауматын бұзылады деді мадала. Йо, бұзылмайды. Ой, аның қызылы қоруыған бұлады. Хоп, тауымлайын 2 сауатты тәйірладық. 2 сауат 16 минут. 2 сауатты 16 дақиқада тәйірлі болдыңыз. Ешен базарлик? 15 минут. 15 дақиқада. Хоп, неч біз арфылады? 400 мин сом. Маладес. Ешен, тауымладыңыз тәйір. Тәйір. Хоп, келін көзалым салатты. Мана! Салатым. Қойым. Өз қолларым білен қыген ман. Мана шылы білен. Бірінші мартта ма? Hamma narsani birinchi marta qilyapman. Polnostik, o'zi kuxnada birinchi martaman, to'g'risini aytaman. Hech ham oldin taom tayyorlamagan. Yo'q, tuxumni qovurganman, lekin sarig'i yerga tushgan. Skavorodkaga ham ana u. Lekin balkim ba'zi negativchilik va shunaqa ham bo'ladimi deyishingiz mumkin. Shaxsan men juda ham yaxshi ko'rdim. Borini aytadigan. Bor, men shunaqaman. Men shunga yarasha turmush o'rtog'i keladi. Hech qaysi inson toqqa o'tib ketmaydi, azizlar bilasizlar. Shuning uchun o'zingizning xarakteringizga mos turmush o'rtog'i chiqadi degan umiddaman. Iloyim. Bu salatni o'zingiz ko'rib yedingizmi? O'zingiz tayyorladingiz birinchi marta? O'zim tayyorladim birinchi marta. Xo'p. Salatimizning nomi? Nemetskiy salat. Azizlar, Buxoroda Hindistoncha, unaqacha, bunaqacha, muncha yaxshi. Xo'p, bo'ldi, bitta ortiqcha olib kelibsiz. Bu menga. O'zim yemayapman-da. Ha, mayli, olib boraman, mayli. Boravering. Xo'p, qizlar. Ana shunday yaxshi kayfiyat bizni va sizlarni ham tark etmasin, azizlar. Biz esa boshladik. Qizlar, yoqimli ishtaha olinglar. Birinchi marotaba tayyorlabdilar. Ko'rib turibdi, hayajon juda ham o'zlarini ko'zlari o'zlari ishonmayaptilar. Nargiz opa, go'sht deganingiz ta'sir qilib, shekilli. Bir tarelka go'sht. Bir tarelka. Mana senga go'sht jim yegin deb. Shunaqa. Indamasdan jimgina. Tamaga baho beramiz opa. Men ishonaman sizga. Siz har doim haqiqatni aytadigan ayolsiz. Rahmat katta aka. Qalay bo'pti? Ta'mi yaxshi yoqdi. Ko'katni qo'shganda ko'rsatib berishim mumkin. Kesish jarayoni ozgincha yoqmadi. Xo'p. Uzunchasiga kesilgan. Xo'p. Keyin bu yerda ukrop. Xo'p. Ana kashnisi ham bo'lsa juda mazali bo'ladi. Ikki xil ko'katni qo'shganda zo'r bo'lardi. Xo'p. Bizni o'zbek xalqimiz o'sha ko'katni ko'proq yeyishadi, ko'proq yaxshi ko'rishadi. U ko'proq yoqardi. Keyin bodringi ko'p. Salat qilgan paytda masalliqni 100% masalliq bo'lganda 5 xil masalliqni 20ga 20 urish kerak. O'shanda salatingiz mazaliroq chiqadi. Bu mana o'zimning shaxsiy fikrim. Bodring ko'p. Xo'p. Endi Nargiz opa, men bitta narsani sizdan ham iltimos qilgan bo'lardim. Menimcha azizlar, sizlar ham shu narsani xolosizlar. Siz baribir o'z kasbingizni necha yillik ustasizsiz-da? Masalan, bu qiz siz bilan yosh borasida teng bo'la olmaydi. Ertaga men har doim aytganman, haq bo'lsangiz yoningizda olaman, nohaq bo'lsangiz kurashishim kerak, chunki men bu yerda shuning uchun o'tiribman. Masalan, kechagi Feruzaning kunida ko'kat juda ham ko'p edi deysiz va bizni xalq buni yaxshi ko'radi deysiz. Endi o'tirib, siz o'zingizni doirangizda professional darajada qaraydigan bo'lsangiz, men sizga mana ham ayta olmayman opa. Ko'kat bilan ko'katning farqi bor-da. Uzr so'rayman. Feruzaning kechagi salatida rukola ko'p edi. U yerda boshqa biron bir ko'kat yo'q edi. Rukolani o'zini yeyish ham bizada endi kelyapti-da. U rukolani yeyish u hozir bizada odam yemaydi. Bo'lishi mumkin. Ammalarim yebilmaydi. Masalan, o'sha uchun ham o'sha ko'katni ko'p dedim men. Bu yerda o'zimizni 1000 yillik ko'katlarimizni, ukrop, kinza, ko'k piyoz, o'shani aytayapman. Keyin men buni yegan paytingizda men biron kishini bu yomonlamoqchi yoki nimadir demoqchi emasman. Yegan paytingizda va tishni orasida qolib ketadi bu. Lekin to'g'ri gaplar azizlar. Yo'q, borini aytaman. To'g'ri gaplar. Qaysidir ma'noda men aytaman, aytmaman-ku, haq bo'lsa
talashgim kelmaydi chunki haq gapni aytyaptilar va bunday holatlar o'zimda ham bo'lgan o'sha ukrop borasida to'g'ri aytyapsiz. Katta rahmat tushunganingiz uchun. Yo'q, men tushundim. Bahslashmoqchi emasman. Borini aytsam, muxlislarimizga ham teletomoshabinlarga ham bunday manzur keladi-da, foydasi tegadi deb o'yladim. Bo'ldi, qabul qildim. Faqat sizdan bitta narsani iltimos qilgan bo'lardim. Qizimiz ishtirokchilar birinchi kichkinasi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, men go'shtni bu darajada yumshoq pishiramas edim. Men ochiq aytaman, men jannaqa ovqatga pishir kuydirgi ustamasman. Go'shtni shu darajada yumshoqqina, ta'mi juda ham ajoyib. Zo'r bo'lgan ta'mi. Ha. Shuni inobatga olsang, yoshlarni inobatga olasang ham bittaman, yoqimli ishtaha. Rahmat. Feruzaxon, ko'ladingiz. Nima chiqdi go'zalim? Menga yoqdi hammasi. Yoqdimi? Yana o'ylab qarab Abram oxirida yoqdi hammasi. Lekin mana shu opa Nargizga gaplarga qo'shilaman ko'kat haqida. Ko'katni salgina maydaroq qilib nima qilsa-da og'izga bilinmay ketsa yana ham yaxshiroq bo'lardi. Qolgan go'shti yaxshi pishgan, yoqdi menga, milloyimgina. Bo'ldi bo'lsa. Olgani yoqdi. Xo'p. Qalay bo'pti? Yoqdi menga hammasi. Endi men bu suhoga unchalik tushunmaganligim uchun menga mazza ketdi, zo'r. Kamchiligi? Kamchiligi yo'q. Bo'ldi go'zal. Ona yoqimli ishtaha. O'zimda esa gap ketichamman deb o'ylardim. Ular adashgan ekanman. Baribir qaysidir ma'noda Buxoroning qizlarini juda ham yaxshi ko'rdim. Ko'rsatuv menimcha hamma qizlar, hamma chiqqan ishtirokchilar xuddi shu tarzda suhbat o'tkizsak, nur ustiga aloq nur bo'lardi. Lekin ko'pincha indamas qizlar chiqib, ichimdagi top degan qizlar chiqib, meni qiynashgan. Bugun esa kayfiyat yana ham yaxshi chunki qizlarning suhbati qizigandan qizibdi. Hozir esa navbat ikkinchi taomga. Xo'p, Shirin, to'g'risini aytadigan bo'lsam, bu qiz ertaga negativ bo'lishi aniq. Lekin bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Menga juda ham bu qiz yoqdi. Sababi bor haqiqatni qanday bo'lsa shundoylikcha aytdilar va bunaqa insonlardan hech qachon yomonlik chiqmaydi. Men birinchi uchrashda shuni aytish xohlardim. Taomlarga keladigan bo'lsa, biz hattoki ijodiy guruh bilan voy bu qiz tushni yondirib kuydirsa kerak, eblomasa kerak degan xulosaga kelgan edik, lekin adashimman. Salatga to'xtaladigan bo'lsam, baba endi ishtirokchilar professional yondashishdi. Ishtirokchilarning ichida eng kichkinasi bo'lganligi uchun men salatni birinchi uchrashda menga yoqqan tarafi o'sha go'shti shunaqa yeyishli va luqqa-luqqa yutadigan bo'pti. Menga juda ham yoqdi. Salat umumiy olganda menga yoqdi. Go'shtlari yaxshi pishibdi. Menga juda ham yoqdi salat. Salat haqida fikrim, ko'katlari katta-katta kesilgan edi, to'g'ralgan edi. Ko'katlarni boshqa turlardan ham qo'shsa bo'lardi. To'g'ralishlari yaxshi, hammasi yaxshi, go'shti ko'p. Qalin kesilgan go'sht, lekin muloyim. Salat menga yoqdi, hammasi joy-joyida, kamchiligi yo'q. Keling go'zalim. Voy dod, birinchi martadagi juda chiroyli va juda ham yeyishli bo'lgani ko'rinib turibdi-da shundoq. O'zingiz ko'zingiz ishonmasmi? Yo'q. Ishonmayapsizmi? Hop, uyqingiz kelyapti, shu tezroq tugasin deb qulasanmi deb o'yladi. Lekin charchadim. Charchadingizmi? Oson emas kelin bo'lish. Uzating. Nomi? Brusketa. Chiroyli ko'rinishi boshqacha-yu. Savremenniy. Voy dod. O'zimday. Voy dod, qizlar yoqimli ishtaha. Boring 3-chi taomga go'zalim. Hop, kimga qanaqa qulay? Shaxsan menga qo'limda qulay, shunchama qo'limda yuguraman. Olinglar. Feruza qalay bo'pti? Zo'r, вообще menga yoqdi. Juda ham. Nonni ham, masalliqlari ham joy-joyida. Ishtaha ochara? Da. Yoqdi menga. Oling, davom ettiring. Nargiz opa? Zo'r. Bormi kamchiligi opa? Menga yoqdi. Kamchiligi? Gapirsam bo'rtiramanmi? Nega endi haqiqatda gapirsangiz hecham? Ukrop ketmagan. Ukrop ketmagan. Nimadan foydalanishlari mumkin edi? Tam ketyapti-da, ukropdami, og'izda qolyapti. Tushundim. Yoqimli ishtaha opa. Voy o'zim o'rgilay, yeng go'zalim. So'ramay qo'yaveraymi? Juda mazali. Bo'ldi jonim, bu ishtaha ortiqcha bo'g'imayman. Oling, davom ettirishingiz mumkin qizlar. Xo'p, ikkinchi taom ajoyib.
To'g'risini aytsam, o'zlari birinchi marta dedilar, menimcha bizani aldadilar. Oldin ham taom tayyorlab yurganlar, chunki birinchisiga juda mazali. Navbat uchinchi taomga. Ikkinchi taomlari oldin ham yeb ko'rganman boshqacha tarzlarini. Kamchiligi yo'q. Sal usti qurib qolganini hisobga olmasak, ta'mi juda ham mazali va usti qurib qolgani ham ta'mi yopib ketilsa ham bo'ladi. Ishqiy guli chiroyli tortiq qilindi, ta'mi ham yoqdi. Hammasi me'yorida, joyida, juda mazali edi, yoqdi. Ustidagi o'sha kashnisini kerak emas deb o'yladim men, chunki hamma ta'mini bug'ib qo'ydi. Yeganda og'izda oxirgi o'sha kashnis ta'mi qolib, polni hamma ta'mini bug'di. Issiq yeguliklari juda ham yoqdi. Kamchilik umuman yo'q. Issiq yegulik menga yoqdi, ta'mi boshqacha. Juda ham sevib yedim. Ozgina bo'shsin, harakat qiling, ha. Voy. Aniq qo'shqanchi kim yordam bermadimi? Yo'q. O'zimga o'zim yordam berdim, menimcha bugun. Yashang. Olinglar qizlar. Bugun siz menga xizmatda. Siz oling, menga olib keling. Rahmat jon. Mehmonlarimiz. Men boraveraymi? Bor oling, olib keling. Olib kelmaysizmi yana bitta mehmon? Yo'q, olib kelaman. Kelasizmi? Olib keladi, olib kelaman deydida shuning. Xo'p, deydilar akana, yo'q bera qolamiz qizlar. Keling jonim. Yashang. Hay, hay, hay. Qayting. Bilinglu bu. Nomi nima ekan? Misnoy avashnoy. Misnoy avashnoy. Oy bu. Bo'shli sabzavotli. Juda ham chiroyli. Ishtaha ochar. Cha men bop ekan. Qizlar yoqimli ishtaha. Shirligingiz tayyormi? Tayyor. Bo'ldi, boravering go'zalim. Opa, sizdan oxiri so'rayman. Chunki qizlar, men sezdim bu narsani, Nargiza opam fikrlariga salti. Opam fikrlariga qo'shilaman deb qo'yavastilar, chunki ba bildim, tajribasi katta ekan. Shuning uchun, Feruza opa, go'zallik yaxshi, yaxshi bo'lgan. Faqatgina sal mana bu go'shtlarni, ovishlarni slishkom ko'p pishgan. Pishib ketgan. Da, pishib o'tib ketgan. Da. Bu qanaqa bo'lishi kerak edi o'zi? Salgina hetikroq. Endi bilmadim, bu mana fikrim. Balkim bu kishini retseptlariga shunaqadir. Balkim. Tuzi ham salgina pas. Tuzimi? Men uchun, men uchun da. Kamroq tuzing. Sog'lig'ingiz uchun. Atak go'shti yaxshi pishgan. Milloyimgina. Go'shtga qaramasdan boshqa masalliqlari ham slishkom ko'p pishib ketibdi. Ko'proq o'rib o'rganlar deysizmi? Shunaqa. Go'sht uchun yaxshi. Xo'p, qabul qildim. Oling. Bering fikringizni opa. Bering. Endi juda professional darajada yondashib. Sal mehr shafqat ko'rsatamiz ishtirokchiga. Aha. Asosiy agar ayblari bo'lsa, asosiysini ayting bu. Aybi yo'q. Ozgincha soy va sous qo'shsa, tuzi me'yoriga kelardi. Ozgina rang qo'shardi. Tushonni bo'lib qolganda. Ana pajaristi bo'lish kerak edi. Bu mana fikrim. Balkim ularda tushonni emasi bo'lgandir, nima? Balkim, balkim po retsepti. Lekin ozgina soya qo'shganda zo'r bo'lardi. Soya va sous. Mani shaxsiy fikrim. Xo'p, go'sht qalay pishibdi? Go'sht zo'r pishgan. Feruza aytayotdilar, qolgan sabzavotlar pishib o'tib ketgan. Qo'shlaman Feruzaning fikriga. O'tib ketganmi? O'tib ketgan. Menga qanaqadir piyoz g'irt-g'irtdek tuyuldi-da, qizlar, men shuni tushunmayroq turibman. Uni masalan o'tib ketib unaqa joy ezilmagan-ku. Yo'q, bu chala pishish kerak. Men shaxsan birinchi marta yeb ko'ryapman bu taomni. Yo'q, bundan ham chalaroq pishish kerak. Oldin yeganmisiz bu taomni? Men ko'p pishiraman. A, ko'p pishirasiz-a? Xo'p, qabul qildim. Menga yoqdan. Go'shtlari yaxshi pishgan. Ko'rinishi ham yaxshi. Sabzavotlari ham yoqdi, faqat ozgina tuzi past. Tuzi past. Men uchun endi bu. Endi hammani dedi har xil ko'. To'g'ri, og'izdan. Bir loshka soya bilan hammasi ajoyib bo'ladi. Soya o'ziga me'yoriga keladi. Uksus, sol, vit, rang. Xo'p qizlar. Yoqimli ishtaha yeyishni davom ettirishingiz mumkin. Shuncha mazali taomdan keyin albatta navbatni shirinlikka beramiz. Taomni qizlar sardagini o'tib ketgan deydi.
Lekin menimcha me'yoriy, sababi men alohida piyoz yeb ko'rdim, g'irt-g'irt bo'lib turdi. Endi men Buxoroda birinchi marta bu taomni yeb ko'rganligim uchun birinchi marta yegalish uchun ortiqcha talashmadim. Qizlardan so'rasam, oldin ko'p tayyorlaganmiz. Men deyarli 2 kunda bir tayyorlayman, bilan hattoki Feruza ham. Menga yoqdi. Kamchilik yo'q, topolmadim. Asosiy tomon hammasi yaxshi, juda ham mazali. Tuzi pastroq ko'rindida, o'sha so'ragan paytimiz bir osh qoshiq soya sosi qo'shildi dedi. O'shanga yana bir ikkita qo'shilsa, o'z me'yoriga kelardi o'sha ta'mi. Rangi ham chiroyli bo'lardi, tuzi ham me'yoriga kelardi-da. Keyin sabzavotlarini ko'proq ushlab qo'yganlar, ozgincha. Asosiy taomim tuzni hisobga olmasak, qolgan hammasi joyida. Masalliqlari juda ham yaxshi chiqqan, yoqdi. Go'shtlari ham yaxshi pishgan. Asosiy taomim yoqdi. Faqat azgina go'shtini tuzi past edan kamchiligi shu. Mana bo'lar ekan-ku. A buni o'zi to'g'risini aytaman, bunaqa tortni oldin ham pishirganman. O'xshamadi? Bu bunaqa qilmagandim. Boshqa xil qilgandim, shuning uchun bunga azgina opt bor. Ha, yaxshi, yashing. Ol. Mana bo'lar ekan mana. Bilmayman, bilmayman deb qutulasiz-a? Nomi? Cheesecake. Cheesecake. Bo'ldi. Qizlar yoqimli ishtaha, sizni bo'lsa. Tabriklayman. Tugadi, o'tib oldingiz. Taomlar esa mazali, hech qaysi taomli kuyib ketmadi. Yo'q, kuyib-ku ketmadi, lekin kuyishiga ozgina qoldi. Lekin uddaladingiz. Lekin uddaladi. Bo'ldi, boravering. Shaxsan bu desertni men tayyorlash qo'limdan kelmaydi. Uni qo'lmaniki yo pichqayib qoladi, yo erib ketadi, yo bir narsa yeb olmaganman bu shirinlikni. Taom tayyorlashni bilmayman deb turib, shunaqa chiroyli va kim nima desa ham bu desert mas'uliyatli desert. Juda ham ajoyib chiqibdi ta'mi, menga yoqdi. Yoqdi. Birinchi marta qilayotgan bo'lsa, bunday olib qaraganda zo'r. Desert ham juda ham yoqdi. Kamchilik umuman yo'q. Faqatgina shu hagida pechenyasi salgina muzlab qopti. Juda ham endi uni har biram сразу морозилкадан olib bizga erishgani bilindi, lekin juda ham yoqdi. Hammaga gap yo'q. Desert gap yo'q, shirinida o'zimga ham yoqdi. Hammasi me'yorida. Bu kichkinagina, shiringina, hech narsani bilmayman, hech taom tayyorlamaganman deb shirinlikni ham do'ndiribdilar. Shirinligiga esa gap bo'lishi mumkin emas. 10 ballik baholash sessiyasi emasdan men bu qizga 10 qo'yaman. Bugun men shiringa 10 ballik baholash sistemasida 8 ball qo'yaman. Sababi salatda ko'katlarni katta-katta to'g'ralgan. Ikkinchi sababi ovqatda tuzi pastligi. Hamda yana ozgincha soya sosi qo'shilganda ta'mi yaxshiroq bo'lardi. Shuning uchun 2 ball ayirib 8 ball qo'ydim. Shirinni yoshiga qaramasdan, harakatchan, endi babram opti kamligiga qaramasdan hammasini yaxshi bajaradilar. Shuning uchun baholari 10. Mehmondorchiliklari menga juda ham yoqdi. Ularga rahmat deb qo'ymoqchiman. Shirinni bugun qilgan hamma taomlari menga yoqdi. Hammasi joy-joyida edi. Faqatgina asosiy taomga ozgina tuzi past bo'lishiga qaramasdan, men shiringa 10 baho qo'yaman. Bu yosh bo'lishiga qaramasdan shuncha mehnatni o'zi qildi. O'zimga o'zim 10 ball berardim. Rostini aytaman, o'zimga baholash uchun emas. Chunki birinchi martaligi uchun keyin uddalayman deb o'ylamagandim, lekin menimcha uddaladim. Menimcha hammaga yoqdi. Hammasini do'ndiribdilar. Taomlar mazali. To'g'risini aytsam, kuydirib yuborsalar kerak edi. Biz jamoamizni taxmin qilgan edik. Lekin o'sha maqolimiz yana to'g'ri bo'lib chiqdi. Kichkina demang bizni, urib yiqitamiz sizni deb hamma taomlarni juda ham mazali tayyorlabdilar. Bu esa mening shaxsiy fikrim. Qolgan fikrlarni esa qizlar kamera bilan o'z qolganda davom ettirishadi. Xo'p, qizlar hali kelishmabdi. Ertaga kim uyda mehmon bo'lishimiz sirli bo'lib tura qolsin. Ertaga ko'rishguncha azizlar. Xayr, salomat bo'linglar. Xayr. Bugungi kunim olovli o'tdi. Real olovli o'tdi. Ko'rsatuvda ishtirok etish menga yoqdi. Juda ham yoqdi. Endi qanday aytsam, taassurotlar zo'r.
shu sevimli telekanalini Olov Pazanda ijodkorlarga rahmat deb aytmoqchiman. Chunki juda ham qo'llab-quvvatlashdi. To'g'risini aytaman, uje sabrim qolmadi. Bo'ldi, men chiqmayman. Qila olmayman, bajara olmayman deganimda hamma yo'q, qila olasan. Zo'r chiqadi, sen zo'rsan. Hammada ikkita qo'l, ikkita oyoq-ku, senda ham bor-ku, sen qilib bilasan deb aytishdi. Menga bu juda ham motivatsiya bo'ldi. Shuning uchun hammalarga kattakon rahmat deb aytaman. Va undan tashqari onajonimga, adajonimga, ukamga, oilamga hammaga rahmat. Hammaga rahmat mana qo'llab-quvvatlaganlari uchun.